365 kun ichida 300 dan ortig'ini ishxonada, safarlarda o'tkazdingiz. 300 dan ortiq xalosmi? Oxirgi 2 oy ichida qancha safarlar bo'ldi? Nima qiyinroq siz uchun? Xalqaro darajada O'zbekistonni taqdim etishmi yoki joylarda dolzarb muammolarni yechishmi? Chempionlarning ketidan ulgurmayapsiz-ku. Barchasi mas'uliyatli, barchasi murakkab. Qohirada Alazhar bosh imom bilan uchrashuvmi? Biz ham sizni tashrifingizdan yanada xursandmiz va yana bir bor erishingizni kutib qolamiz. Yoki Rimda Papa Rimskiy bilan uchrashuvmi? Yoki Qoraqalpog'istondagi safarimmi? Xudo xolasa Olimpiada chempioni ham bo'laman. Yoki Urgutmi? Hammasida mas'uliyat juda katta. Har bitta men поручением hokim bilan, prokuror bilan. Головой будешь отвечать. Nima qilib 3 ta ayol primoy to'g'adimi birgalashib? Prezidentimiz Urgutga o'zing qaraysan, Samarqandga o'zing qaraysan, bor deb yubordilar meni. Endi qo'limdan kelganicha sizga yordam beraman. Chunki gap mamlakat taraqqiyoti, insonlar farovonligi haqida ketyapti. Prezidentimiz qanaqa ishlaydilar? Prezidentimizni g'ayratlari, tinchimaganlari bizga ham katta motivatsiya beradi. Bu bizga stimul va dalda bo'lsa kerak. Endi biz o'zimiz tarafdan hamma masalani yechishimiz kerak. Mana bu mahsulotlar Amerikaga eksport qilinadi. Tuzilmalar, har xil maktablar, больницаlar. Shunisi muhim. Mening eng katta xohishim prezidentga, odamlarga, dunyoga real foydam tegishi. جائزة زايد للأخوة الإنسانية هي Shayx Zoid nomidagi insoniy birodarlik mukofoti. Bu insoniyatga, tinchlikka va odamlar o'rtasida hamjihatlikka xizmat qilayotgan shaxslar, tashkilotlar hamda ulug' tashabbuslarni e'tirof etishga qaratilgan xalqaro mukofotdir. Biz joriy yilda hakamlar hay'ati tarkibida hurmatli sudyalar safida janobi oliyalari Saida Mirziyoyevani hamjihatlik va insoniy birodarlik yo'lida ulkan ishlarni amalga oshirib kelayotgan munosib ayolning ishtirok etayotganidan chin dildan mamnunmiz. Bu yil u hakamlar hay'ati faoliyatida juda muhim va go'zal rol o'ynamoqda. U musulmon ayolni, insonparvarlik masalalariga befarq bo'lmagan ayolni ifoda etadi hamda O'zbekistonni eng munosib tarzda namoyon etmoqda. Sharafaniyatda araf alla hadritak. How do you manage? How do you manage? I thought that this is very Thank you very much. When you had a speech during the majlis, during the meeting. Yig'ilishda siz O'zbekiston haqida juda iliq so'zlar aytdingiz. Shu orqali men O'zbekiston prezidentiga va juri a'zosi bo'lgan qizlariga o'zimning chuqur minnatdorligimni bildirmoqchi edim. Saida xonim haqiqatdan ham havasga loyiq. O'z ishiga qanchalik vafodor. Hozir ular yana safarga chiqib, safimizga Rimda qo'shiladilar. Avazaga keldik. Soat necha? 10:03. 4 soatdan keyin готовность. Ana kapotka с корабля напал. С корабля на корабль. Turkmanistonga ishdan ishga munosabatlarimiz yaxshi shunaqa. Bu juda ham muhim tadbirlar. Birgalashib shu ayollarning masalalari, men juda ham xursandman. Turkmanistonda ham shunaqa masalalarni ko'tarishyapti, shunaqa oliy darajada. Bu albatta o'z natijasini beradi. Это условие действительно создания реально справедливого, инклюзивного и процветающего общества. Mukofotga bag'ishlangan maxsus film ham olinyapti. Juri a'zolaridan intervyu olish jarayoni. Leave the camera on the tripod. Said Shavkat, juda chiroyli gapirdingiz. Premyerani kutamiz endi. Rosa, missiyasi uzun bo'lib ketadi-ku. Qilayotgan ishlaringiz ko'p-da.
Siz ozgina reklamat ham qildik hozir. Bilaganmi? Katta delegatsiya Но с другой стороны, katta xalqaro loyiha. O'syapmiz. Albatta, albatta. Katta loyiha juda ham. Hidini bilyapsiz, sezyapsizmi? Sizni boshingizga vino. Zora? Римский лавровый лист. Kunlar ichida shuncha sivilizatsiyalar yurishida kuch bersa kerak. Shuni o'ylab kelyapman. Samarqand, Misr, Rim, Qoraqalpog'iston. Biz ham hozir tarix yaratyapmiz. Bu ilhom beradi. Endi men hozir prezidentimizni yaxshiroq tushunyapman, bilasizmi? Har doim hayron bo'lardim. Qanaqa qilib tinmaydilar? Qachonki hududlardan qaytib kelsalar, yuzlari nurga to'ladi. Gapiramanda. Siz charchadingizku, men nimaga charchayman? Men uyalaman, siz shuncha ishlaganingizda men ishlamasam. Bitta qiyin joyi bolachalarimni sog'inib qoldim. Chunki xizmatdaman. Ko'rib turibsiz-ku, hayotimni bag'ishlayapman. Shuda endi baxt. Kecha jurilar so'rayapti, shu zo'ravonlikka qarshi qonunni qanaqa qilib qabul qilgansizlar? Chunki mintaqada yo'q edi ko'p bunaqa zakon. Men aytdimki, prezidentimiz borladi. Ayollarga yo'l berish kerak. Есть татарская пословица известная. Qish qanoti bilan, kishi do'stlik bilan kuchli. Татары и узбеки, они очень близки. Это история наша. И самое главное, наши лидеры, лидер Узбекистана, президент Мирзиёев, лидер России, президент Путин, они очень близки, и это дает нам возможность еще глубже развивать наши контакты. Я хотел бы пожелать процветания Узбекистану, крепкого здоровья нашему уважаемому президенту Шавкату Мироновичу. И, конечно же, мы видим, как меняется ваша прекрасная страна. Всевышний, чтобы оказал содействие, мы были рядом. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. В основном эти картины именно из Нукуса. У нас их крайне редко можно увидеть. Bizlarda ko'plagan dunyo yuzini odamlari kelib, "O sizlarning ko'rgazmangiz mana yoqda bo'ldi, men Italiyada bo'ldi, yo bo'lmasa men Fransiyada ko'rdik, men Arab dunyosi muzeyida, yo bo'lmasa men Rossiyada o'qidik." Ulkan baxt. Yangi yil arafasi bu tilaklar qilish payti. Eng ko'p nimani istaysiz? Avvalo men xohlardimki, odamlar men qilayotgan ishlardan rozi bo'lishsa. Har bir daqiqam bugun nimalarni uddaladim degan o'ylar bilan o'tadi. Nimalarga ulgurdim, nimalarni qildim, nimalarga erishdim. Праздник biz uchun bayram. Xursandmisiz? Вообще zo'r. Super. Intilish bo'lsa, maqsad bo'lsa bo'ldi. Rahmat, xursand bo'ldim boshingiz bilan. Sog' bo'ling. Hurmatli prezidentlar, pastga tush. Kerak emas menga chiroyli natijada tepada. Real kasb ko'ryapti. Real. Shundan kasb egallasa, bitta daromad bo'ladi. Сразу ketamiz past. Сразу. Там просто Yaqinda biz o'zimizning birinchi milliy 3D multfilmimizni premyerasida bo'ldik. Kichkina Shavkatjon bilan birga ko'rdim. Bordik, juda ham yoqdi bizga ham. Sizlar oddiy bolalar emas, qahramonsizlar. Qahramon? Sehrlandiya qahramonlik missiyasi. Hayotimizni o'zini ham Sehrlandiyaga o'xshatgan bo'lardim. Ammo sehr va mo'jizalarni biz o'zimiz yaratamiz. Agar har bir inson o'z o'rnida qahramon bo'lsa, hammasini uddalaymiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Начинаем? Зарплата и года человек. Коротко и ясно. Надо любить родину.